Hop, hammaga sizlar bilan birlikda men top bugungi videorolikimizda Anger Strike serverini obzor qilamiz. Qanday ketish spawnga borib o'tamiz. Teleport opsiyonlar nimaga? Yurish mumkin emas ekan. Uzr. Ko'rganlaringizdek spawnni chiroyli qilingan. Judayam chiroyli zo'r. Kreatsiylar maza qilib IP opsiyani bo'ladi. Bugun bu yerda adashmasam ishlamayapti. Keyslar bu yerda aslida bo'lishi kerak. Ko'rayotganlarda odam ko'p. 18 ta onlayn. Bu yerda ham ishlayapti. Hop, bu yer tarafda shop bo'lishi kerak. Bu yerga borib o'tish shart emas. Bu yer tarafda esa mayin bo'lsa. Ko'rayotganlarda kattagina mayin, maza qilib mayin qilsa bo'ladi. Endi borib PvPga boramiz. Menga ham shunaqa medikdan kerak, frozen kerak ko'rayotganlarda. Sizlar ham yaxshi aktiv qilib bersalar menga berib qolishadi. Bu yerda PvP qilishadi odamlar. Mana traplarga olib, hozircha men normal ketishlik uchun hech kim bilan PvP qilib yurmayman. Bor. 200 gadan. Şurada bir adı setler. Ya da Bayer. Adashmasam yo'q, chunki de Bayer bo'lsa ekonomik usul ketadi ishadi. Kastle qo'shmoqchi ko'rib turganlarda, da qo'shinglar. Emas va Kastle ham qo'shishadi ko'ringlarda do'stlar. Bu kichik obzorchasi bo'ldi. Medik olsam bundan da yaxshi videolar qo'yaman. Voy. Spawn. Tushib ketdim. Bular kattagan bartash. Hop. Hammaga xayr, sizlar bilan birlikda men top bo'ldim. Keyingi videorolikimizda bundan yaxshiroq videolar bo'ladi. Hammaga xayr.